Nima qilasiz? Mazza qochirasizmi? Mo'la. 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 Aqllilik qilmagin. Xudo bor, Xudo bor. Ana ko'rsatasan. Ana ko'rsatasan. Ana ko'rsatasan. Sindirdingiz, ko'rdingizmi? Hujjatingiz bering, akaxon. Hozir bir minut. Bog'im праволес. Ismi, familiyangiz nima, aka, sizni? Nima edi? O'zingiz tanishtiring, menga kelib Sen nima gapiryapsiz. tanishtirishim kerak? Siz menga kelyapsizmi? Menga murojaat qilyapsizmi? O'zingiz tanishtiring, kimsiz? Murojaat qilganim yo'q. Olib qo'y dedim. Men sansirayapsizmi? Sansiramaydi, qo'limdan telefonim tushirib yubordi. Nima qilasiz? Qaytarasizmi? Nechinchisiz? Qo'lingni ber, telefon tushirganim yo'q. Qani tushirdim? Ko'rdingizmi, kamerada ko'rinib turibdi hamma narsa. Ko'rinsin. Nima Ism, bo'lyapti? familiyangizni tanishtirib Ne yuboring menga. Nima bo'lyapti? Kim bilan gaplashing, keling. Nechinchisiz? E, aka, ism, familiyangizni ayting, menga tanishtiring o'zingizni. Men Tanishtirmayman. tanishtiraman. Ismim Mavra, Men familiyam tanishtirmayman. Olimjon. Tanishtirmasam nima bo'ladi? Ye, siz kelib menga murojaat qilyapsiz, o'zingiz Murojaat qilganim yo'q. Sansirab menga gapiryapsiz, mashinani oldi urib tashlayapsizmi? Urib tashlayapsizmi? Ha? Qachon urdim? Zo'r yo'q, ey. Kamerada ko'rinib Qachon turibdi. Kameram ishlab turibdi. Aka, erkak bo'laylik, o'rtaq fuqaro endi ketyaptimi? Olib mashinani turgan kim, aka? Nima Chiroyli deyishim muomala kerak? qilsangiz bo'ladi-yu. Nima bo'ladi? Qatnov qismiga, tем более bog'da Qatnov kirishga. qismi maskiga beti kirsa bo'ladi. Bu kuni yo'q qo'yibsizlar. O'shani so'rang, to'xtagan akamdan so'rasam, akam sansirab olib Damasni tashladi, keyin arada kelib turib siz urib tashlayapsiz. Men bu yerga yuk beradigan odamman, aka. Bo'ldi, kameram ishlab turibdi. Hujjatingizni bering. Hujjatingizni Siz bering. o'zingiz tanishtirib yuboring. Ismim Mavra, familiyam Olimjon. Tanishtirdim, kelib ol. Test berib, o'zim tanishtirdim. Olsangiz guvohnoma ham ko'rsataman. Sansiraganingizni ham tan olasiz. Bo'ldi, olib bering hujjatlaringizni. Tan olasizmi sansiragingizni? Damas ol deganim tan olaman. Bo'ldi, hujjatingizni bering. Ol Damas deganim tan Uni olaman. akaxon ketib qolmasinlar, Bo'ldi, shu yerda xizmatchi, tursin. bering. Siz yo'lda qatnov qismiga qo'yishingiz mumkin emas, boshlaysiz. Tushundingizmi? Men nima yoza olaman? Qatnov qismiga. Chekkaga qo'yinglarda, keyin so'rayman. Bo'lmaydi u bilan. Bilmayman, chekkaroqqa qo'ying. O'zingiz tanishtiring, aka. Tanishtirmayman, og'ayni. Tanishtiring, aka. Telefoningni yig'ishtir. Tanishtirmasangiz muammo bo'ladi, aka. Muammo bo'lmaydi. Yo, tanishtirib oling Yig'ishtir o'zingizni. telefoningni. Yig'ishtirmayman, aka. Telefoningni yig'ishtir. Yo, men o'zim Haqqing bormi? Urib tashlasangiz nima qilaman men Ye. sizga hozir? Qani urgani? Videoda ko'rinib turibdi, Qani u bironta javob berasiz. Qani qayerda bironta qo'l Yo, tekkizgan uni joyim bormi? urmadingizmi? Yo'q. Ha, bo'ldi, uni ko'rib olamiz keyin. Keyin ko'rib olaverasiz. Ism, familiyangizni tanishtiring menga. Og'ayni.